Ichakni asta-sekin buzadigan mahsulotlar ro'yxati e'lon qilindi. Gap shundaki, gastroenterolog Natalya Mateyeva ichak salomatligiga eng katta zarar yetkazadigan mahsulotlar haqida ogohlantirdi. Uning aytishicha, ultra qayta ishlangan mahsulotlar, kolbasa, hot-dog va turli fast-foodlar ichak shilliq qavatiga salbiy ta'sir ko'rsatib, hatto kolorektal saraton xavfini oshirishi mumkin. Shifokor bunday go'sht mahsulotlarini haftasiga 500 grammdan ko'p iste'mol qilmaslikni tavsiya qiladi. Shuningdek, chips, shakarli gazlangan ichimliklar, ortiqcha tuz va emulgatorlar ham ichak mikroflorasini buzib, ovqat hazm qilish jarayoniga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Mutaxassis sog'lom bo'lish uchun tabiiy va kam qayta ishlangan oziq-ovqatlarni ko'proq iste'mol qilish zarurligini ta'kidladi. Xo'sh, bu ro'yxatdan xulosa qilib harakat qilasizmi yoki o'z bilganingizdan qolmaysizmi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosib, barcha yaqinlaringizga ham yuborib ogohlantirib qo'yishni unutmang. Surxondaryoliklar kanalini bizda kuzating va kanalimizga obuna bo'ling.